Ozod Bek, siz taklif etaman, men xabar chiqishingiz mumkin. Ay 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 chip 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 shumida tararara tat ay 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 chip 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 na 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 man devona yuranananananana ohang bor so'zlari yo'q kimniki ham esimda yo'q ohang bor so'zlari yo'q kimniki ham esimda yo'q qanaqa edi topdingizmi yo'q topaman juda antiqa joylarni tanlar ekansizlar. Ha, topolmasligimiz uchun qattiq harakatdamiz. Ayol xonanda. Kim? Javobingiz yo'q. Yulduz Usmonova. Aytgan ekan.